Ben İrgaş Muhyiddin Ruzibayevic. Kanuni Muhtumanda İnsan Umudu Tanrı Mektebi'nin direktörüm. Mektep direktörü lavazımı 2019 yıl fevral ayında tayinlendim. 2021 yıl Mektep direktörlüğünden boşaltılıp keyin yana qayta saylanganman. Mening bu holga kelishimga asosiy sabab viloyat xalqdan boshqarmasi boshlig'i Shamurat Marat Xolmuratovich, tuman xalqdan bo'lim mudiri Islom Elbek Nasriddinovichdan sabab. Sabab deyarli 2 yil davomida Shamuratov mening ish faoliyatimni to'xtatishimni ariza yozishimni talab qilgan. İki mi yirmi birinci yıl dekabr ayında Shamuratov Navoiy shahridagi 13. maktab rahbari bo'lgan Usmonova Ajargul ve o'sha maktab rahbar xodimlar maktabga tekshirishga tashladi. Bu holat bo'yicha biz xalqdan vazirga murojaat qildik. Va Shamuratovning ushbu tekshirishi noqonuniy ekanligi aniqlandi. Undan keyin Shamuratov yana o'sha talabni qo'yib ishni topshirishim, ariza yozishimni qayta-qayta talab qo'yaverdi. Shamuratov yig'ilishlarda viloyat miqyosidagi yig'ilish o'tkazib, zo'm yig'ilishlarda ikkinchi maktab, tumanda ikkinchi maktabni faqat tanqidiy fikrlar bildirib, faqat menga qo'pol munosabatda bo'lib keldi. 2022 yilning mana yoz davrida aniq kunini eslolmayman, Shamurat o'zining xonasiga chaqirib viloyat xalqdan boshqarmasining yurisconsulti, kadrlar bo'limi xodimi guvohligidan mendan ariza yozishni talab qildi. Lekin men ariza yozishdan bosh tortdim. Shunda Shamurat Marat, maktabingni guruh tashlab tekshirtiraman dedi. Bu uning xohishi ekanligini bildirib, agar boshqa masalalar muhokama qilmasa menga ruxsat berishini so'rab Shamuratovning xonasidan chiqib ketdim. Bu davr mobaynida xalqdan bo'lim mudir Islomov doim o'z xonasiga chaqirib mendan direktor lavozim topshirishimni, ariza yozishimni talab qilaverdi. 2022 yil 5 sentyabr kuni Qonimir tumanidagi ixtisoslashtirilgan matematik fani ixtisoslashtirilgan maktabning ochilish marosimiga borganimda Shamurat Marat ham kelib, sen bu yerda nima qilibsan degan savolni berdi. Men unga maktabning ochilishiga kelganimni, tumandagi markazdagi maktablarni ochilish marosimiga shaxsan
o'sha maktabni direktor taklif qilganini bildirdim. Shamurat zum yig'ilishida Navoiy shahridagi 20-maktabning bezatilishini ko'rib kenglar degandi. Men shaharda 20-maktabga maktabning ma'naviyatchisi Jaynarovni yuborib, o'sha maktabning zallarini bezatilishini yuborgandi, bu ko'rib kelgandi. U menga o'zing nega bormading dedi. Men maktabning ochilish marosimi o'quv yili boshlanish arafasi ekanligini, o'zim bormasam ham ma'naviyatchi borib kelganini unga tushuntirib aytdim. Shamurat, shunchalik ham bandmisan? Unda bu yerda nima qilibsan? Ket bu yerdan dedi menga. Va o'sha maktabning direktorini chaqirib, bu maktabning direktori senga keragi yo'qmi deb aytdi. Yo'q, men faqat o'sha ochilish marosimi tashkil qildim degandan keyin, yo'q, sen bu yerda bo'lma, ket deb aytdi menga. Shundan keyin men o'sha yerdan ketdim. 6-sentyabr kuni kunning 2-yarmida xalq ta'limi bo'lim mudir Islom Ibekning xonasiga kirib, rahbar sifatida viloyat xalq ta'limi boshqarmasi Shamurat Marat yoniga olib borishini, nima uchun menga bunday munosabatda bo'layotganini tushuntirib berishini, birga olib boring deb iltimos qildim. Islomov olib boraman dedi va men unga shaftaning oxirlarida boraylik, kiraylik qabulga dedim. Lekin 7-sentyabr kuni dars paytida viloyat xalq ta'limi boshqarmasidan ishchi guruh keldi. Ishchi guruhda Safar, Ramazon, familiyasini bilmayman, Sherzod, Yunus, yana 10ga yaqin bo'lib kelishib, birdan alohida xona tashkil qilishni talab qilishdi. Biz o'quvchilar xonasini taklif berdik. Va bular hujjat tekshirishni boshlab yuborishdi. Soat 1:00 ga yaqin ishchi guruh tushlikka chiqib ketdi. Men esa tashqariga chiqib ketdim va o'sha holatda tushkun holatga tushgan ekanman. Shu holatdan keyin men uyimga borib, o'z jonimga qasd qilganman. Xalq ta'limi boshqarmasi Shamurat Maratga tasarrufidagi ta'lim muassasalari yoki men singari direktorga bunday bosim o'tkazishga, xohlagan vaqtda tekshirishga, bunday munosabatda bo'lishga kim huquq bergan? Assalomu alaykum. Men 2-maktab matematika fani o'qituvchisiman. Oliy toifali o'qituvchi.
2014 yıldan beri şu maktabda matematikadan yukarı sınıflarga ders veriyorum. Kunu kiçe, 7 sentyabr kunu, 2022 yıl maktabımızga vilayet başkarması tomonidan bir necha kişiden iborat tekshiruvchilar ishchi guruhi kelishdi. Bu tekshiruvchilar direktorimizni hujjatlarini hammasini yig'nab olib, ichkariga kirib uxlab olib, u yerda ichkarida nima bo'lgandan bizlarning xabarimiz yo'q. Boshqa hujjatlarni o'qituvchilar xonasiga olib kelib yig'nab, hech qaysi o'qituvchini bu yerga kirgizmasdan psixologlar bilan suhbat qilishgan, bizlar hammamiz chiqarib yuborib, keyin obed bo'ldi deb eshiklarni o'qituvchilar xonasini ham quflab, zamdirek o'quv bo'limi bo'yicha zamdirektorimizdan kartni olib, o'zlari quflab ketib qolishdi. Shu orada ichkarida nima bo'lganda bizdan xabarimiz yo'q. Direktorimiz kun kecha o'zini borib osgan. Abitdan keyin bola tekshiruvchilar kelib, kartlarni tashab, unda qochib ketganday qilib, hech qaysimizga hech narsa ma'lumot bermasdan ketib qolishdi. Kechagi bo'lgan voqea mana shu. Eshiklarga pecha turib, kartlarni o'zlari bilan olib ketib qolishgan. Biz keyin mana bu internet nimalarda rasmiy bayonnomalar chiqyapti. Bu ma'lumotlarga bizning qarshiliklarimiz bor. Bularning hammasi noto'g'ri, bo'xton. Bizning maktabimiz tumanda reyting bo'yicha 1-o'rinda turadi. O'qishga kirish bo'yicha ham, o'qituvchilarimizning ma'lumoti, toifasi bo'yicha ham hamma reytinglarda 1-o'rinda turamiz. Bizga haqiqatan ham shu o'quv yili davomida juda ham ko'p tekshirishlar, direktorimizga juda ham ko'p direktorimizga tekshirishlar keldi. Nima uchun bu tekshirishlar yuborilayotganini bizning xabarimiz yo'q. Har bir tekshirish kelganda biz ham, o'quvchilar ham, rahbarlarimiz ham qattiq bezovta bo'lamiz. Bizning ishlashimizga juda ham yomon ta'sir qilyapti bu narsalar. Nima uchun bu tekshirishlar yuborilayotgani bizning xabarimiz yo'q. Reytingda 1-o'rinda turgan bo'lsak, qayta bizning maktabimiz nufuzli maktab hisoblanib, boshqalarga namuna bo'lishi kerak deb o'ylaymiz.